assalomu alaykum o'zbekiston xitoy va qirg'iziston hamkorligida temir yo'l quriladi o'n sakkizinchi may kuni xitoy xalq respublikasining sian shahrida xitoy xalq respublikasining taraqqiyot va islohotlar davlat qo'mitasi qirg'iziston respublikasi transport va kommunikatsiyalar vazirligi o'zbekiston respublikasi transport vazirligi o'rtasida xitoy qirg'iziston o'zbekiston temir yo'li qurilishi loyihasi bo'yicha keyingi bosqichlarni nazarda tutuvchi uch tomonlama hujjat imzolandi bu haqda transport vazirligi axborot xizmati xabar bergan bugungi kunga kelib ushbu loyiha bo'yicha tomonlar xitoy qirg'iziston o'zbekiston temir yo'li qurilish loyihasining texnik iqtisodiy asoslarini ishlab chiqish va texnik iqtisodiy asoslarni uch tomonlama qo'shma baholash ishlarini amalga oshiradilar keyinchalik esa ekspertiza o'tkazilishi rejalashtirilgan deyiladi xabarda aytilishicha mazkur hujjat ushbu loyihani amalga oshirishning keyingi bosqichlarini belgilab qurilish loyihasini ishlab chiqish investitsiyalar va moliyalashtirish modelini o'rganish va aniqlashni o'z ichiga oladi ushbu loyihaning amalga oshirilishi sharqiy osiyodan yaqin sharq va janubiy yevropa mamlakatlariga bo'lgan yo'lni taxminan to'qqiz yuz kilometr yuk yetkazib berish muddatlarini esa yetti sakkiz sutkaga kamaytiradi dastlabki prognozlarga ko'ra yuk tashish hajmi yiliga o'n ikki o'n besh million tonnani tashkil etadi şu hozircha ushbu xabarlarimiz shulardan iborat edi videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang xayr salomat bo'ling